Kano pala. Assalomu alaykum. Siz Green Card o'ynab 100% yutib olmoqchi misiz? Buning uchun nima qilish kerak? Faqatgina bir narsa. Amerika Qo'shma Shtatlarining o'zining ofitsial saytidan barcha ma'lumotlaringizni to'g'ri kiritib, aniq kiritib, u yerdan ro'yxatdan o'tishingiz kerak bo'ladi. Va biz sizga bunda yaqindan yordam beramiz. O'zbekiston, Qozog'iston, Tojikiston yoki Rossiya qayerda bo'lishingizdan qat'iy nazar, bizga aloqaga chiqing, chunki vaqt juda ham oz qoldi. Barchaga assalomu alaykum aziz obunachilar. Albatta hammalaringni ya'ni Namangan darvozalari bilan tabriklayman desam, kulgili bo'ladi. Lekin bir narsa aytib o'tkazaman. Kulishdan oldin aziz obunachilar, mana bu darvozalarimiz eng arzon narxlarda. Xohlasalaring solishtirib ko'rishlaringiz mumkin luboyi darvoza purishlar bilan. Ya'ni eng arzon joy shu yerda. Men bu yerga endi birinchi marta kelishim. Undan tashqari nariyoqlarga, bu yoqlarga hammasiga o'tib kelganman, lekin bunaqa arzon joyni ko'rmaganman sababi 400 mingdan darvoza ko'rmaganman. Orqamda ash turgan darvozalar, katta turgan darvoza ham, hozir ko'rsataman o'sha darvozani ham. 7 millionga borib o'rnaydi, deyapti. 7 millionga. 400 mingdan tortib 1 million 400 minggacha bo'lgan darvozalar kvadrati. Bemalol kelib ko'rishlaringiz mumkin. Yo'lni bo'yida to'lovlar 50, 30 cho'ntagingizda borini to'lov qilaverasiz. Ya'ni hech kamida 1 million to'lov qilishingiz shart. Chunki bular ham material oladi, u narsa oladi, bu narsa oladi. Shtoba ishonch bo'ladi bir-birlaringda. Rossiyada bo'lsalaring ham bemalol to'lov qilishlaring mumkin. Aziz obunachilar, afsona tibidan chiqdi desalaring, albatta skidkalarni qilib beradi. Hammaga rahmat. Sog' bo'linglar, xudo xolasa. Shunaqa arzon darvozalar ko'rsatish harakatidaman. Hozir bir narsani ko'rsataman sizlarga. Mana shu orqamda ko'rib turgan darvozangiz, aziz obunachilar, kvadrati 500 mingdan ekan mana orqamdagi ana shu darvoza mana. Mana shu darvozani borib o'rnashsa qancha degan? 7 millionga borib o'rnaydi dedi. Adashmasam yo 7 million yo 8 million dedi. Bundan aqibas 7 millionga borib mana shu darvoza o'rnaydi deyapti. Xorazmmi bu, Nuksmi bu, Buxoromi, Qoraqalpoqmi farqi yo'q. Namanganda eng ishonchli, eng zo'r darvozalar shu yerda. Yana bir narsa aytib o'tkazaman. Xorazmdan kelib, undan tashqari Farg'onada mana men kelyapman. Toshkentdan kelib blogerlar darvozalar reklama qilyapti. Baribir Namanganda eng ko'p darvozalar va eng sifatli. Bu kamicha ko'p gapiradi deb o'ylashlaringiz mumkin, lekin bor narsani yetkazib qo'ymoqchiman. Pul topishni o'zi oson emas. Arzoni bilan sifatli darvozani ajratinglar degan niyatda bu gaplarni aytayapman. Hammaga rahmat akalar, sog' bo'linglar. Rossiyada yurganlarga eng kamida bitta mana bunaqa darvoza uyda bo'lsin yoki mana bunga o'xshagan Cobalt bo'lsin akalar. Sog' bo'linglar. Hammaga rahmat Abdurshid. Assalomu alaykum aziz obunachilar. Albatta Namanganda yo'lidagi eng zo'r darvozalarga yetib keldik. Albatta yangi joylarda iloji boricha arzonroq darvozalardan ko'rsatish harakatida bo'laman. Bu yerga endi birinchi marta kelishim. Faqatgina zakasnoy, hammasi zakasga binoan yasalgan darvozalar. Bular hammasi ketadi hozir. Faqatgina syomka qilish uchun to'xtatib turildi. Mana bugun yomg'ir yog'ishiga qaramasdan, ya'ni syomka jarayoniga yetib keldim. Sababi bugun chiqib ketadi hammasi o'shani hisobiga. Xo'p, bizga endi darvozani tanishtirishga akamiz, ismingiz nima aka? Sodiqjon. Sodiqjon akamiz yordam qiladi. Albatta, narxlarini to'liq aniq qilib aytadi. Albatta, skidkasi bo'lsa, skidkalari hammasini borib o'rnashsa, qayerda rasxod qanaqa, xullas hammasini tanishtirib o'tadi. Boshladingmi Sodiq aka? Boshladim. Xo'p, birinchi darvozamiz bu menimcha o'ta katta darvoza, bu sexlarga mo'ljallangan darvoza bo'lsa kerak aka. Bu bitta akaxonni zavodlari bor, Ashetga, Asakaga o'rnaydi borib. Bundan 5 ta bor. 5 ga 520. 5 ga 520. 5 ga 520. Aha. Kvadrati 450 ming so'mdan. Kvadrati 450 ming. O'rnat berishgacha kraska, praska hammasi ichida. Buni kvadrati 450 ming so'm. 450 mingdan. Arzonu ha, bashim. Ha, kattaligi hisobiga. Nimaga qarab, razmerlarga qarab chiqarib beraman. Nechi bo'ldi listi? Listi 09 listdan bo'lgan bu. 09 listdan bo'lgan. Qiroqlari nechiga necha shvillar? Qiroqlari 8 ga 8, tagi 10 ga 5 li shvillardan bo'lgan. Yondorlari 8 ga 8. Bundan 5 ta bormi aka? Bundan 5 ta bor. Bu birinchisi bu.
Ha, demek zekas noy. Ha, bu hazır eşi qayerda ochilyapti hazır bu menimcha. Eşigi mana. Obshi ekan-a. Ha, bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Bu kichkinasi. Ha, o'rtadan tashqariga ochiladi. Hammasi tashqariga ochiladi. Ha, kalitkasi ichkariga. Ichki o'rtada. Kichkinasi, ya'ni ichkariga zamok, pamok bu ruchkalari borib, o'rnatilgandan keyin beriladi-a bular-a. Qo'shib shu yerdan nima qilinadi? Bu hozir zakaz ne kadar dağın bozsak, bu hemen hazır karayın. Kırakları adı şivirleri bez bu, doğru mu? Yok, yandarları 8x8 profilden bugün. Her gün uzun, maşına girip çıkışıya. Şivirli kılınken? 15 şivirlerden kılınken. Çünkü ağır yük şirketten gitmeyen. Zekaz yakara kıbirli uğradı. Yandarını hem şivirleri kıbir dedi yan bozsa, kıbir uğramız yandarını. Bu hazır neç kvadrat bunu yapsın belki? O, 25 kvadrattan ötadı bu. 25 kvadrattan ötüyordu az abunaj. Hazır neç bul buluyordu? Kvadrat 450 min sonundan, hop. Al kvadratga tushib oladi. Ha, xo'sh o'ring bemalol hisoblab o'ring aka. 450 ming so'mdan endi kvadrati qaytin chiqaraveradi. Endi hisoblab olaverasizlar. Agar 10 kvadrat bo'lganda 4,5 million, 9 million, 9 million 12,5 million atrofida bo'lar ekan. Ha, 11 million 200 ming. 14 million? 11 million 200 ming. 11 million 200 mingga mana shu 25 kvadratli darvozamiz borib o'rnaydi. O'zbekistonda qaysi burchagida bo'lishidan qat'i nazar. To'g'rimi aka? Dastavka ustanovka hammasi. Dastavka ustanovka ham yo'q ichida. Qarang, bu yerda hozir uje ishlash jarayoni bo'lyapti shekillarga. Bu akalarimiz ham ko'rsatib o'tib ketaylik, qo'l mehnatida bo'lyapti turgan narsalar, to'g'rimi? Kraskaga tayyorlov jarayoni bu. Hozir bularni chaxlab, suvarga qilingan joylarni chaxlanadi. Ha, tekizlanib, ya'ni tekizlanib, shpatlovka bilan zanglar ketkiziladi, tozalab artib yuviladi. Hop, undan keyin shpatlovka beriladi, ularni ishqalab tekizlanadi. Ha. Tekislab turib, keyin kraskani uriladi. Kraskani beriladi. Kraskasi qanaqa kraska bu aka? Kraska devo kraska bo'ladi, toza devoda bo'ladi. Toza devo kraska bularga garantiya beramizmi aka? Garantiya beramiz. Garantiya beramiz. Qarang, uning ruchkasi boshqacharoqmi? 2 yildan 5 yilgacha garantiya beriladi. 2 yildan 5 yilgacha garantiyasi beriladi. Xo'p, bu hozir qayerga yasalyapti turgan darvoza bu? Bu Andijonga, Paxtaobodga bu. Andijonda Paxtaobodga yasalyapti turgan darvoza. Hozir nechiga necha bo'lyapti shu общий? Endi hano ramkalarida, ha? Ha, bular ramkalar. Hali bular yasal bo'lgan yo'q. Yasalganlarni ko'rsatavering mana bu tarafda. Men o'zim ham ishqozib qoldim, ha, shetda bittasiga. Kak sahnaga o'xshaydi, ha, uni burchakdagi. Xo'p, mana bunga endi nima qilamiz? Keling, mana undan boshlaymiz. Xo'p, buni nomi nima endi bu? Qanaqa darvoza ekan? Bu darvozamiz Reflonga karnizi deyiladi. Listi 1-3 listda bo'lgan. 1-3 list. Uni karnizlari 1 karnizda bo'lgan. Aha. Xo'p, buni kvadrati 700 ming so'mdan olib 700 ming so'mdan kvadrati. Bu rekalar adini qo'yilgan-a, bu tunkami bu, gulmi bu? Ha, bu gul bu. Birlikda, bu stekasi birlikda, buniki 1-3 litr. Qo'g'lari qanaqa bo'ldi? Qo'shni, 8ga 6 profil. 8ga 6. Bu ham zakazga qarab, to'g'rimi? Zakazga qarab. Zakaz agar ana unaqa qo'yib berdisa, ya'ni o'shandan qo'yib beramiz, qalinlik desa, qalinlikdan desa, o'shandan qarab bo'ladi. Endi puliga yarasha bu, ha? Puliga yarasha. Hozir shu nechigacha bo'lyapti? Xo'p, 3.20 ga 4.30 bo'ladi. 3.20 ga 4.30. Sharxonga o'rnaydi bu, tayyor holatda. Ha, bu Sharxonga borib o'rnaydi. Obshi qancha bo'lyapti hozir shu mashin borib o'rnatishi? Obshi 7 million 300 mingga borib o'rnaydi. 7 million 300 mingga borib o'rnaydi. Agar bunga zakaz qilib qo'shimcha vibra qilib bering desa qilib beramizmi? Qo'shimcha vibra qilib bering desa qilib beramiz. Vibradan boshqa tashqari narsalar ham bor, gullar bor, uni qo'yib bering desa unga qarab zakazga qarab qilib beraveramiz. Zakazga qarab qilib berilaveradi, ha? Bo'ldi aka. Xo'p, bu yerda yana bitta darvozamiz. Bu haqiqiy vibrali darvoza. Ha, vibrali darvoza. Bu qanaqa endi bu temir bu? Xo'p. Qalinligina bu? Listi 1-3 litrda bo'lgan buni listi. Vibralar aylantirilgan. Ha, ikki qavatli qilib berdisa, unga qarab ikki qavatli qilib beraman. Qavatli qilib beraveradi. Qarang, bir narsa bu qo'l mehnati bilan haligi nimani ajratib berib o'tib ketyapti siz. Masalan, qo'l mehnati boshqa narsa bo'ladi. I bu haligi yopish, nima deydi, pechat bo'ladi, pechat darvozalar. O'sha bilan farqini aytib o'tib ketasiz. Shunda bular pechat qo'l mehnati unchalik ishlamaydi bunda. Manolar haqiqiy qo'l mehnati. Ular qo'l mehnati. Shuni hisobiga qimmatroq. Shuni aytib o'tib ketishimiz kerak. Buni kvadrati vibrasi borligi hisobiga 550 ming so'mdan chiqadi. 50 ming so'm qo'shilgan. Agar vibrasi yo'q bo'ladigan bo'lsa 500 ming so'mdan olib boradi. 500 ming so'mda mana aziz obunachilar, albatta ko'rishlaring mumkin. Tepalariga ochib qo'yilgan. Xohlasalaring shu yerdan yopib ham beradi. Bu qo'shimcha o'rtasidagi darvozani xohlagan joyga olib berishimiz mumkin, ha? Masalan, kichkina qilib addini qilib. Buni eni 4 metrlik uchun addini qilib qo'yilgan buni. U kvadrati qana bo'ladi? Nech kvadrat? Kvadrat 4 ga 4 bu. 4 ga 4? 16 kvadrat. 16 kvadrat. Nech pul bo'ladi bu? 500 mingdan bo'lganda 5 million ga 8,5 million atrofida bo'ladi, ha? 8,5 million atrofida. 8,5 million atrofida mana borib o'rnaydi ekan. Bu hozir masalan Xorazmdan Qashqadaryodan, Buxorodan telefon qilishadi-da. Telefon qilishadigan bo'lsa, olib borib o'rnatib berishimiz zakazimiz nimami? Ichidami? Hamma yo'q. Hammasi ichida. Ichida bo'ladi. Rossiyada yurganlar, qarang, zakaz qana qilamiz deyapti. Oldindan to'lov qancha qilib berish kerak bularga? Oldindan to'lov 70% tushirib berishadi. 70% yoki 50%? 50%. Masalan, ishonch bo'ladi, shuni, to'g'rimi?
50 milyon, 50 milyon değil mi? 5 milyonluk darvaza bulsa, çünkü 2 milyon, 2 milyon pul taşıyabilirse. Kartaki, sırası... İşte başına geldi, sırası zakalat düşkünden ki iş başına geldi. 10 gün, 15 günde darvaza bari urneydi. Urneydi. Kurçuluk soru dedi ki, benim uyum Xorazm'da dedi. Ben özüm Rusya'da ben dedi. Darvazanı kanak mı ölçeydi? Onge adını tolayman mı dedi? Onge kanak buladı ki? Yok, onların içi de. Hamas içi de? Ölçep, obarı burnat vergençe zekası içi de buladı. Hamas. Haa, gel yok. 550 milyon son. 550 milyon içi de. 550 milyon içi de. Koşulmaydı koşulmaydı. Suyması bulmaydı. Özümüz bu darvazamız hakiki kışlağı bab darvazalardan eken. Ne küçük ne eken? Kışlağı bab bu, zekez babam bu. Bu hem zekez mi? Şu peçete en kalından bugün. Bu kalın mı bu eken? İki kalın. Hakikaten kalın eken. Kırağlarda vibraları bu arkoşumca. Bu küçük ne darvaz edeceğiz şekilde? İki kavadlı, arkalar hem yapılı eken bunu. Opsi yap, açıladı ortasından? Ha, kalit kalit kesi bu. Yan darları az taş kardıdı. Aha. Bana tagları ne çekin ne çekin buna? 6-4 profilden bakıyorum. Bu yan darı yok. Yan darı hala bitkizilmeli. Ha bitkizilge yok. Bitkizilmeli. Bu hayırge kedi yaptı az bu darozamız. Bu yan pahta batka var. Bu yan pahta batka. Bu nesi ki? Bu nesi ne? Şahri hangi? Şahri hangi? Andijon'dan cüda köpeken de. Ha cüda köpeken. Hazı bunu iki kavadlı olsa kvadrat kança buladı ki bunu? Bu iki kavadlısı bu 800 bin somdan abarı ornatı biraz. Orası 800 bin somdan abarıp ornatı biraz. İçi de 8 kavadlısı koyulgen. Şunu sabaga darvaza şamal kip urgen deyem. Dereng degan ovoz chiqmaydi-a? Ha, o'z bilini turibdi. Xo'p, qalindan bo'lgan darvoza. Hozir mana shu darvozamiz nechiga necha deysiz, obshi kvadrati? Bu 280 ga 310 bu darvozamiz. Necha kvadrat bo'ladi? Xo'p, 10 kvadrat bo'ladi bu. 10 kvadrat. Xo'p, bu 8 ming so'm 8 millionga borib o'rnaydi bu. 8 millionga borib o'rnaydi. Agar 2 qavatli bo'lgani uchun obunachilar, agar bir qavatli bo'ladigan bo'lsa, bo'ladigan bo'lsa 500 ming so'mga borib o'rnatib beramiz. 500 ming, 5 millionga bor ekan. Ha, mana profillariga bog'liqda bundan sal kichiroq profil bo'ladigan bo'lsa 450 ming so'mdan 5-3 profilimiz bor. Bu 6 ga 4 dan bo'lganda. Ha. Nimasiga qarab ekanda? Qilib beramiz, ha. Qalin parashiga qarab ketaveradi. Bu rangini farqi yo'qmi? Boshqa rang tanlayman desa. Aytgan rangingizni qilib beramiz. Xohlagan rangdan topib berishimiz mumkin. Yana bitta darvozamiz, rangi bir rang. Mana aziz obunachilar bu ham xuddi shuni bir turi ekan, ha menimcha. Ha. Nech qavatli bu? Bu bir qavatli bu. Bir qavatli. Bir qavatli. Vibraga bosilgan bu. Biruvchili listda bo'lgan bu. Bu biruvchili. Qiroqlar vibra, qiroq nechiga necha profil aka? 3 ga 3 metr. Bu hozir profillar yondorlari 6 ga 4 profildan bo'lgan. Yondorlari 8 ga 6 profildan, tevalari, pastlari 8 ga 4 profildan bo'lgan bu. Ha. Bu sal narxi qulayroq bu. 500 minglik varianti bu. Qarang, hozir mana shuncha darvozani ko'rib kelyapmiz-da. Agar kanaldan chiqib, Afsona TV'dan chiqyapman, skitka qilib beringlar desa qilib beramizmi? Skitkasi bo'ladi, xudo xohlasa. Skitka albatta qilib beriladi. Zakazga qarab. Bir kishi chaqirsa, akasi bo'ladimi, ukasi bo'ladimi, men ham olmoqchiman deydigan bo'lsa, unga qarab skitkasi gapiradi. Qo'shimcha skitkalar bo'lib ketilaveradi. Bu nech pulga bor-bornaydi hozir? Xo'p, bu hozir 500 mingdan bo'ldi bo'lsa? 5 million o'rtacha atrofida. 5 million to'ri ham million atrofida kvadratiga qarab bor-bornaveradi. Endi seriozli darvozalar kelyapmiz menimcha aka. Xo'p, bu darvozamiz 450 ming so'mlik darvoza bu. Listlari ozgina yupqaroq. Nargilardan ko'ra sal 09 list bu. 09 list. Profillari 5-3 profildan bo'lgan. Yondorlari 8 ga 6, teva pastlari 8 ga 4 profildan bo'lgan. 8 ga 4 profilda. Tagi shivirlar bo'lsa? Yo'q, shivirlar emas tagi. Shivirlar bo'lsa 8 ga 4 profil. Qiroqlari vibrasi bor. Yengilroq varianti vibrasi borligi hisobiga 450 ming so'mdan. Agar vibrasi yo'q bo'ladigan bo'lsa 430 mingdan qilib beramiz. 430 mingdan. Vabshim arzon bo'lib qolyapti borgansan. Aziz obunachilar, mana ko'rsalaring, video ham chiroyli, lekin narxi arzon. Menimcha men Namangan bo'yicha shuncha ko'rganmasam 430 mingdan hali darvoza ko'rsatganim yo'q. Kraskalar bo'lsa 500 mingdan ko'rsatgan. Kraskalar toza devo kraska, i laki bor buni, matviy lak urilgan. Ha, matviy lak urilgan. Monolarda laki, yaltiroq lak bo'lgan. Bu laki kraskaning o'zi bilan bo'ladi bu. Ha, ha, ha. Kraskaning o'zida bo'ladi. Bunda lak sepilgan, matviy sepilgan. Shunday qara, yaltiramasin degan odam zakaz beradigan bo'lsa, yaltiratmasdan shunday qilib olib o'rnatib beramiz. Ha, demak, aka, hozir 400 mingdan qilib berasiz ekanda, agar 500 mingroq bo'lsa. Ha, xudo xolisi chiroyli qilib o'rnatib beramiz. Ana aziz obunachilar, menimcha bunaqasini topa olmaysizlar. Qo'ng'iroq qilinglar, pastda nomer qoldiryapman. Ana shu nomerga aloqaga chiqib, bemalol Afsona TV'dan ko'rdingiz sizlaring. 450 millik darvozalarda 430 ming yoki 400 mingdan ham qilib beraman deyapti. Endi bu kvadratingizga qarab, nech kvadratni o'zlaring hisoblab olsa, uyingizda nech kvadrat bo'lsa, 10 kvadratmi, 20 kvadratmi, o'shanga picha. Demak, bemalol 8 million bo'ladi, masalan, 20 kvadrat bo'lgan bo'lsa, to'g'rimi? Mana shu darvozam 4 million 300 mingga borib o'rnayapti hozir. 4 million 300 mingga vibrasi bor darvoza borib o'rnaydi. Hamma yo'q ichida.
Xo'p, yana bitta darvozamiz. Bu karnizli reflonka darvozamiz bu. Birinchi ko'rsatganingizda mana karnizi boshqacharoq edi. Bunda sal gulliroq bo'ladi bu. Gulliroq. Listlari buruvchi listlar bo'lgan. Buruvchi list. Yonlari, profillari oltiga to'g'ri. Bu nima gulmi bu aka? Bu nimasi? Palasasi bu shpagilovkada endi kraskachilarning qo'l mehnati bu. Ha, gul qilingan. Ha, gul qilingan. Ha, uzoqdan ko'rganda chiroyli bo'lib gul turishligi uchun gul qilingan. Lekin mana bu narsa ham chiroyli ekan. Ha. Yani bunga vibra qo'yilmagan. Narxida farqi bor. Birinchi ko'rsatganimizda bu karnizi sal prostoyroq edi bundan. Aha. Bu 700 ming so'mdan kvadrati. Bu 720 ming so'mdan. Mana karnizi gulliligi hisobiga 720 mingdan olib. 720 mingdan borib o'rinaydi. Endi skidka qilib beriladi bunga ham. Skidkasi bor. Hozir bu nechiga necha profillarimiz? O'shalarni aytib o'tib ketdim. Profillar yondorlari 8 ga 6 dan, tepasi 8 ga 4 dan. Shiviller qilib bering, yondorlarni ham tagini ham deydigan bo'lsa, unga qarab zakazga qarab qilib beraveramiz. Ha, zakazga qarab. Aytgan stilda qalin parash ketaveradi. Ha, farq yo'q. 2 qavat, 2 qavat. 2 qavat. Shu bosondan deydi olmasa. Ha, shundan bo'ladigan bo'lsa bo'laveradi. Bu borib o'rnash necha pulga borib o'rnaydi endi aka? Borib o'rnash 9 million 300 ga borib o'rnaydi. 9 million. Hurmatli obunachilar, mana shu darvozamiz 9 million 300 mingga O'zbekistonda любой точкасiga borib o'rnaydi. Ya'ni zakaz qilsangiz albatta, o'zingiz o'rnamaydi, zakaz qilish kerak. Bemalol afsonatimdan ko'rib, to'g'riroq sizlarning bo'ldi. I bir narsa aytib o'tib ketaman, pastida vibra yo'q, lekin tepasiga qo'shimcha qilib, mana ko'rgan bo'lsalaringiz, vibrasini qo'shib qo'ygan. Nariga to'rburchak, ya'ni tepadagi gullariga qo'shilib chiroyli bo'lib turibdi. Mana bu darvozani qaranglar, haqiqiy Samarqandcha darvoza bo'libdi mana bu. Xo'p, ko'p nimalar Buxoro, Samarqand, Xorazm, shu taraflar shunaqa zakaz qiladi ko'proq, ha? Xo'p, oldida tumichkalari bor edi. Tumbalari bor. Endi bu joyiga qarab, razmeriga qarab chiqaveradi. Meni joyim kichikroq-u, sal kattaroq darvoza qilib bering deydigan bo'lsa, agar monosini bu devorga o'rnamaydi-da, bu ichkariga kirmaydi bu. Devorni yuziga o'rnatiladi. O'shanga qarab zakaz berishsa qilib beraveramiz buni. Ha, demak, kak aliga darvoza kattaga o'xshatib turar ekan. Meni darvozam 3 metrlik-u, joyim 3 metrlik. Menga 3.5 metrlik darvoza qilib bering deydigan bo'lsa, unga qarab mana shu qo'shimchasini qo'shib qilib beraveramiz. Ha, qo'shimchasini qo'shib qilib beraveramiz. Buni qiroqdagi profil nimalarini aytib o'ting endi aka. Xo'p, buni tagi 10ga 5lik shivillerdan bo'lgan. 10ga 5? Yondorlari ham 10ga 5 profildan bo'lgan yondori. Ha, profildan bo'lgan. Shu bir narsa kam bo'libdi, shetga ikkita svita muzika qo'yib qo'ysa bo'ldi ekan, ha? To'yxona bo'lib qolamiz. Unga qarab. Azobunachilar, qiroqlarni ko'rasizlar, polni vibra. Mana bu ko'rinishini qaranglar, mana sahna qilib tashlagan kak. Darvozalarni ko'rgan odam rasmga tushib olgisi keladi. Buni olib borib, Photoshop qilsangiz ham bo'ladi mana bemalol. Buni narxi qancha endi kvadrat aka? Hozir tepalariga addini vibra. Bu zakazga qarab bo'laveradi aka, to'g'rimi? Ha, zakazga qarab bo'laveradi bu. Ha, men sizlarga bir narsani ko'rsatib o'tganman, mana qiroqlarga vibralar qo'yilgan. Mana bu sahnalarni ko'rasizlar. Rasm chizdirib yotmaysiz-da, o'zi mana rasm bu. Xo'p, bu darvozamiz 4 metr eniga, 3.50 balandligiga bo'layapti. 3.50 balandligi, 4 metr eniga. Balandligiga bo'layapti. 7 million 200 ming so'mga borib o'rnaydi. Mana shu darvoza 550 ming so'mdan kvadrati mana. Azob urachilar, menimcha vobshe arzon mana. Eng arzoni o'zimizda, xudo xolasa. 550 ming so'mdan. Menimcha bu yer yangi ochildi, o'shaning uchun keldik. Albatta bundan keyin zakaz qilinglar, xudo xolasa shu narxlarda darvozalarni yasab beradi. Shu borib o'rnashi, mana shu darvozamiz shu turishida necha pul dedingiz? 7 million 200 ming. 7 million 200 mingdan o'rnaydi ekan, mana qaranglar. O'ta chiroyli darvoza. Ham sifatli, ham vibra qo'yilgan. Bu nechiga necha profillar ekan? Profillari 6 ga 4 profillar. 6 ga 4 profil. I plus mana qirg'oqlarni ko'rasizlar, qo'shimcha tombalari bor. Tomba yasashni kerak yo'q, o'zi tomba bu. Tepalarini tepasi kerak bo'lmasa pastini o'zini ham yasab beraveramiz. Pastini o'zi zakazga qarab yasab beraveramiz. Qarang, ana shu yerga ikkita svetda muzikaga jey tashlab ketsa qo'yib beramizmi? Uyda egalari qo'yib olishaveradi, olib borib o'rnatgan. Yo'q, joyini ajratish kerak. O'zi kak svetda muzikaning o'rnida bu, qarang. Svet. Eshikdan kirganda tepadan chiroq tushadi. Bo'ladi, ha? Bo'ladi, shunaqa. Bo'ldi. Endi kelganda haliga nimali bo'ladi-yu? Odamga yonadigan svetlar bo'ladi, o'shani o'rnatsa juda bo'b ekan, qarang. Ham chiroyli, ham sifatli, menimcha juda arzon narx bo'ldi. Kommentariyaga yozib qo'yinglar. Yangi ochilgan hisobiga klient yig'ish uchun ham akalarimiz arzon narxlarda darvozalar yasab beryapti. Shoshilamiz, albatta bular ma'lum miqdor, ya'ni ma'lum muddatgacha bo'ladi. Chunki klient yig'ingcha degandan keyin yangi yilgacha, xudo xolasa aka. Bu nimasi bu darvozamiz? Qanaqa endi bu? Haytek darvoza deyiladi buni. Aha. Xo'p, razmerlari 360 ga 350, eniga 360, balandligi 350. Bu ham asosan bu Toshkentga o'rnatiladi bu darvoza. Toshkent. Toshkent ko'proq tortdi. Bu temirmi aka bu? Mincha qalin bu? Temir bu. Xo'p, avvallari bu 8 listdan chiqqan bu. 8 darvozami, san darvoza mashi bo'ladi. Eng zo'r list mashi bo'ladi. Eng qalini ham shu manga. 8. Mana azobunachilar,
ham skromniy, odamni ko'ziga uncha nima qilmaydi, ya'ni ochiq his kelmaydigan darvoza. I bu modadan qolmaydi, yanga xos. Yo'q, modadan qolmaydi. Hayitik darvoza, o'sha hayitik uylarga ko'p ko'pincha ash toshkentliklar oladi. Xo'p, yondorlarimiz 10ga 5 profilda eng qalindan 1.5 stenkada bo'lgan. 6ga 4 profilda 1.5 stenkada bo'lgan bular ham. Listlarimiz 1.8 stenkada bo'lgan. I tagi shivillar qilib berdik. Tagi shivillar qilib beraveramiz. Yonini qilib bersam, yonini ham qilib beraveramiz. Bo'laveradi bunga qarab. Hozir bu nechta pul kvadratda? Bu qimmat bo'ladi baribir. 1 million 400 mingdan bu kvadrat. 1 million 400 mingdan haqiqiy toshkentcha darvozalarda mana aziz obunachilar bemalol zakaz qilishlaringiz mumkin. Seriozli darvozalarni shu yerdan topishingiz mumkin. Hozir kvadratini aytadi. O'shanga qarab xohlasangiz mana bu yerda hozir kichkina eshikchasi bu yerda bo'lsa, u yonga hammi, o'rtaga hammi xohlagan joyiga og'izdirishingiz mumkin. Ya'ni zakaz qilsangiz, o'sha yerga bemalol qo'yib beradi. Faqatgina yozib, shablonni ko'rib, undan tashqari so'rasangiz, shablonlarni darvozalarni turlaridan tashlab berasiz, to'g'rimi? Katta bor. Xo'p, nechta kvadrat bo'lyapti bu? Xo'p, bu 14-12 kvadrat oshiroq bo'lyapti. 17 million 600 mingga borib o'rnaydi. 17 million 600 mingga borib o'rnaydigan hamma darvozalar bitta qilib kelganingizda mana shu narxi chiqadi ekan. Terasdagi gulimizda ham katalogilari bor. Agar tanlasa, menga bu yoqmadi, sal boshqacharoq qilib bering. Xohlagan guldan qilib beramiz, aka. 5-6 xil stili bor buni ham. Ana qirg'oqlari. Lekin bu shivillar bas. Yo'q, shivillar. Zakaz qilsa, endi bu zakaz bo'lgani uchun shunaqa darvoza qilgan. Zakaz shunaqa bo'lgani uchun mashg'ulotda qilingan. Ha, mana aziz obunachilar, iloji boricha sizlarga hammasini ko'rsatib o'tkazishga harakat qildik. Kamchiliklar uzr so'raymiz. Bemalol zakazlar davom etyapti. Zakazlar qabul qilishni boshladi. Albatta, adres birinchi o'rinda. Namangan. Namangan viloyati 3 tuman Jidakapa qishlog'i. Jidakapa qishlog'i. Telefon nomerlarimiz? Telefon nomerlarimiz 97 335 43 43. Xo'p. Shunga telefon qilishaveradi. Mana shu bitta nomerga aloqaga chiqaverasizlar, Afsona TV'dan chiqdi desang, albatta bularga chiroyli qilib skidkalarda qilib beradi. Xo'p. Mana bu yerda ham darvozalar bor, xohlovchilarga mana listlari, mana u listi. Bu shivillar qirog'ida. Ha, bu yondorlari ichiga to'quladigan 6ga 4 profillar. Mana TV'da haligi haytik darvozamizni listi. Gullari, gullardan. Lazer gulmi? Ha, lazerda bu. Bu sepidoqon nimalarimiz ham bor. Mana tayyor bu betta bu anonaqa nima deydi? Kecha darvozalar. Stampovka listlar bular. Mana ular o'sha haqiqiy 1.8. Hech qanaqa ular qo'shilmaydi aka bularga. Ular tushmaydi ularga. Ular tushmaydi. Bu taraflarimiz solish iloji ham yo'q. Yasash jarayoni ham bu yerda. Yasash jarayoni bo'layapti. O'sha mana yasalayotgan darvoza o'sha 700 ming so'mdan deganimiz kvadrat. Ha, 700 mingdan degan darvozamiz mana shu. Ha, hozirgi ko'rganimizdan shu, ha? Ha, shu hozir birinchi ko'rgan bilan o'rtadagisi mana shundan. 700 mingdan kvadrati bor o'rnaydi. Qoramanglar akalar. Hop, qalin profildan bo'lgan, 1.5 stenkada bo'lgan. 1.5 stenkada bo'lgan. Mana bu yerlarda ham zakazlarga tayyorlashyapti. Ya'ni haligi yo'qlarni ham bu yerdan topmaqlarda, endi qo'shimcha. Mana darvoza, bu ham darvozami? Bu ham darvoza. O'ta katta darvoza. Bu relis darvoza. Zakazga qarab bo'laveradi. Relis qilib ber deysa, relis ham qilib beraveramiz. Ha, ha, ha. Tashkilotlarga kirdi ular. Tashkilotlarga, zavodlarga. Ha. Demak, xohlagan turdagi darvoza necha metr bo'lishidan qat'iy nazar. Qizig'i yo'q. Zakaz qilsa, qizig'i yo'q. Ya'ni o'rnatib beramiz, ha, yasab beramiz. Xo'p, ustanovka, dastavka, hammasi ichida o'lchab olishlar. Hammasi ichida. 7li, 335, 43, 43. Nima bu? Anaqa hali to'lovlari plastik, liboy narsalar pulmi. To'lovlar plastiklik, pul o'tkazish yo'llari ham amalga oshirilmoqda. Xohlagan faqat pul o'tsa bo'ldi. Ha? Gap yo'q. Pul o'tdi, darvoza ketdi. Hurmatli obunachilar, bemalol kelishlari mumkin. Mana ishlash jarayoni, hech qanaqa uloq qo'yilgan yo'q. Eng asosiysi mana ko'rishlaringiz mumkin. Har bittasiga addenni qilib qilingan. Ya'ni qo'shimcha uloq qilib, qirg'oqlariga, chakiga uloq qilib, bunaqa narsa emas. Hammasi addenni razmerda kesilgan darvozalar bular aka. Xudo xolasi Afsona TV'dan chiqsa, sitga qilib beramiz dedingiz. Sitkasi bor. Bo'ldi. Mana aziz obunachilar, bemalol kelishlaringiz mumkin. Yuring, shu relisni ko'rsatib qo'yaylik. Akam o'shanga ish qilib ketdi. Mana bu darvozamiz relisli darvoza deyapti. Ya'ni tashkilotlarga bilasizlar juda katta mashinalar kiradi, o'shaning uchun baland. Buni uzunligi ham necha metr o'zi aka? Uzunligi 5.60 ga. 5.60 mi? Balandligi 2.60. 2.60. Ha, ha, bu ko'ndalangi, ha. Men hozir o'ylayapman tikkamachaga deb. Yo'q, bu eniga, bu relisligi hisobiga. Eniga baland. Relislarni ham o'zlang qilib berasizlar? Relisni hamma ustanovkalar ichida relis. Shu darvozani ochishgacha qilib berasizlar. Ochib yopishgacha qilib beramiz. Ana. Zakaz mana bunaqa bo'libdi, akalar. Bemalol kelishlaringiz mumkin. U yog'ida ham, bu yog'ida ham. Iloji boricha dastavkalarni tezroq darvozalaringizga, uylaringizga o'rnatib berish akalarimiz harakatida. Bemalol zakaz qilishlaringiz mumkin. Bir oy, ikki oylab darvozani zakaz olgandan keyin
çözüp yürümesinler. Yok yok. Sırası şimdi uzak cihaylarına elbette cicekçe. Zekeri yakara var. Az yine bir. Uzak cihaylardakini 20 gün alalımız. Şimdi 5 gün akaba kazımız. Rezistansı var. Rezistansı var. Yani 20 gün. En köpü bile 20 gün diye yaptı. İyi. Elbette. Darozalar etken günümüzde barı borunaydı. Liste darozalar biraz kol mehneti bugün için. Aslında kısabıya 5 gün akaba kınar birisi. Ha ha. Liste darozalar cicek. Kuprak vakti olganı kısabıya. Ha kuprak vakti olganı kısabıya. Cicek çözüledi ha. Az yine çözüledi. Doğru deki ha. Mana azob unachilar, albatta ko'rishlaring mumkin.